Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Duxovkalar haqida gaplashamiz. Duxovkalar har xil bo'ladi. Ko'pchilik boshqa kanallarda arzonroq, sizning kanalingizda qimmatroq yoki sizning kanalingizda arzon ekan, boshqa joylarda qimmatroq ko'rdik deb aytishadi. Har xil. Buni farqlab olish kerak bo'ladi. Xo'p, mana duxovkamiz, qarang. Duxovkamizni ochganimizda bitta list bo'ladi. Listi bitta setka, konveksiya. Buni ichki hajmi 60 litr bo'ladi. 60 litrli duxovkamiz 2 qavat oyna bilan jihozlangan bo'ladi. 2 qavatli ko'rsa, mana ingichka 2 qavatli bo'ladi. Buni mana bu yerdan boltini atverkada yechib turib, ochib tozalasa bo'ladi. Endi premium klassdagi, gold klassdagi duxovkamiz mana shunaqa bo'ladi. Bunda ikkita list bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Setkasi keyin foydalanish uchun listni ushlash uchun shunaqa qo'lqoplari chiqadi, o'zini firmasiniki 7Tech. Konveksiya sistemasi bo'ladi. Bunda oyna 3 qavat bo'ladi. Bunda hech qanaqa shurub yo'q, o'rosmondan bosib turib tortib ochsangiz ochiladi, oson, yana qo'yib foydalansa bo'ladi. 3 qavatli oyna bo'ladi, o'rtasidan bir qavat oynasi bor. Hop, keyin buni litraji 75 litr bo'ladi, duxovkaning hajmi kattaroq bo'ladi. Ko'proq somsa pishirishga shu qulayroq bo'ladi. Ikkalasi haqida ma'lumot, narxi bo'yicha ma'lumotlar kerak bo'lsa, nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqsanglar, narxlarni, yana qolgan funksiyalarni tushuntirib beraman.